Allah'ım yemin bar şükür bugün barçamız sağ ol. Salomatmiz. Kutilgan, sog'inilgan orzular ushalgan oqshomga xush kelibsiz azizlar. Bu oqshomga er osmon butun borlig'i intizor. Sabab erur toza iymon, ikki ko'ngil beozor. Pok niyatlar, sof tilaklar beqiyos ixlos bilan jamdir bugun bu maydonga. Do'st, yor, kutilgan, sog'inilgan orzular ushalgan oqshomga xush kelibsiz azizlar. Bugun siz bilan biz tarixiy voqea, ya'ni O'zbekiston Respublikasida qonuniy nikohdan o'tgan ikki yoshni sharaflash marosimida hozir bo'lib turibmiz. Ijozat berasiz ilk surunli damlarni, otashin go'zal tilaklarni. Kechamiz qahramonlari yo'llashni istagan bo'lardik. Oybekjon, Sabinaxon, bugungi baxt kechangiz muborak bo'lsin. Oilangiz bag'rida nishonlab turgan baxt oqshomingiz muborak bo'lsin. Kelajakda o'zingizga o'xshagan fayzli farishtalar, dini diyonatda mustahkam benazir farzandlarni ota-onasi bo'lib yurishni Xudodan, Allohdan so'rab qolamiz. Bugun esa sizni bizning xizmatimizga hozirlik ko'rayotgan va albatta xizmatlarni beminnat tarzda yo'llayotgan insonlarimiz ham davramizda yo'q emas. Ijozat berasiz ularni ham tanishtirib o'tishga. Bugun albatta sizni bizning xizmatimizda Qorako'limizda ko'zga ko'ringan ajoyib tantanalar saroyidan biri bo'lgan Shukurfayz to'yxonasi ishchi xodimlari ma'muriyati barchangizning chiroyli xizmatlaringizga hozir bo'ladi degan umid qilamiz. Albatta biz esa yaxshi kunlarimizni, to'ylarimizni takroran video tasvirda ko'rishni juda ham xohlaymiz. Bugun esa mana shu niyatni qalblari bilan, yuraklari bilan javob qilish uchun sizning kulgularingizni, raqslaringizni o'zlarining unutilmas video tasmaga muxlab kelayotgan Qorako'limiz dog'ini ketgan Bobur akamiz studiyasi ham davramizda hozir bo'lib turibdi. Bugun xizmatingizda kamining kamtani G'ulomjon bo'ladi. Biz esa o'zbegimizning yaxshi kunlarini, to'ylarini, sayillarini kuy qo'shiqsiz tasavvur qila olmaymiz. Sezib turganingizdek bugun sizni bizga chiroyli kuy qo'shiqlarni, qo'shiqlar guldastasini yo'llash uchun Azim Qorako'lning otash bulbul nafas sohibi, serqirajotkorimiz, klassik hamda lirik qo'shiqlar ijrochisi barchamizning qalbimizdan chuqur o'rin egallagan millionlab minglab muxlislar egasi Hamidjon Qodiri boshli san'atkor ahli chiroyli kuy qo'shiqlarni sizga bizga yo'llashni niyat qilganlar. Ovqatlarni podshohi qiroli bo'lgan Palovxon to'ramizni davramizga tortiq qilish arafasida turimiz barchangizga xayrli kech. Yoqimishda qatilagan holda bir juv kuy qo'shiqdan keyin kuy o'tira kelin posh o'tirishga ruxsat beramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Bitta qarsa chalib qo'yamiz. Balandroq qilib. Onajonlar keling yaqinroq. Keling yaqinroq kelasiz onajonlar. Bugun sizlarni eng ajoyib xursandchilik onlaringiz. Ilohim, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda, to'ylarda mana shu farzandlaringizni qo'llaringizni duoga ochib niyat qilish nasib qilsin. Endi onajonlar diqqat qilasiz. Siz uchun atalgan surprizimiz bor. Mana shu surprizni albatta arzimasa sovg'amizni qabul qilasiz. O'z farzandlaringizni mehr muhabbatlardan, mehr ko'z yoshlardan, sevgilardan o'ngan chiroyli guldastalarni o'z valideyi muhtaramalarga taqdim qilishni niyat qilgan, maqsad qilgan kiy o'tiramiz kelin boshchamizni sekingina o'z qo'llariga guldastalarni qabul qilganday keyin esa davramizga chorlab qolamiz. Aziz mehmon va mezbonlar, mana shu so'zimizni aytishni albatta niyat qildik. İltimos qilamiz mana shu marosimimiz o'tkazilguniga qadar albatta barchamiz o'z joylarimizga egalab qolishni so'ragan bo'lardik. Onajonlarimiz esa video tasvirchi ustalarimiz bilan birgalikda albatta mana shu ajoyib sahnamizni kelin boshlaymiz, kuy o'tiramiz tomosagin qadabranchda qilamiz. Biz esa siz uchun chiroyli kuy qo'shiq qo'lamiz. Guldastalar, albatta gul berish marosimini sizlarning chiroyli guldastalar olqishlaringiz qolaversa, Hamidjon Qodirov ijrosi chiroyli kuy qo'shig'i bilan davom qildiramiz. To'ylar muborak bo'lsin.
ko'ri ishor qilamiz san'atkor ahliga chiroyli shou kuy qo'shiqlari uchun albatta. Davramizni davom qilamiz aziz mehmon va mezbonlar. Endi marhamat raqsga tushgan insonlarni esa o'z joylari tomon sekin harakat qilasiz. O'z joylaringizga kelib qolasiz. Biz davramizni albatta davom qildirishimiz kerak. Qora ko'limizning madaniyati, tartibi albatta O'rta Osiyoda taralgan. Shunday ekan, keling tartib intizomni saqlagan holda bugun madaniyatimizni ko'rsatishimiz kerak. Yo'tiramizga kelin boshlamizga bugungi Fayzli oqshomlar baxt kechalari yana bir bor muborak bo'lsin degan holda davramizni davom qildiramiz. Keling aziz mehmon va mezbonlar birgalikda tarixga nazar solamiz u ota-bobolarimizdan qolib kelgan urf-odatlarni bir kelajak avlodlar albatta davom qildirishimiz kerak. Bizga bu uchun esa keksa nuroniy duogo'y otaxonlarimiz yaqindan yordam berishni albatta maqsad qilganlar. Biz esa mana shu maqsadlarni ro'yobga chiqargan holda davramizda hozir bo'lib turgan keksa nuroniy otaxonlarimizdan biri bo'lgan mana shu kelin podshomizni padar buzurkonlari Ruson akamizni amakijonlari Abdurahmon Jo'rayevni davramizni badiiy maydoniga hurmat va ehtirom bilan chorlagan holda kuyov turamizga choponlarni sarpolarni kiydiramiz. Marhamat qudajonlar choponlarni sarpolarni olib kelasiz davramizga. Albatta nuroniy duogo'y otaxonimiz Abdurahmon Jo'rayevni davramizda badiiy maydoniga hurmat va ehtirom bilan chorlaymiz. U inson ishtirokida duolar niyatlar bilan kiyov turamizga sarpolarni choponlarni kiydiramiz. Kiyov turamizni sinfdosh do'stlari bo'lsa iltimos qilamiz albatta. Oybekjonni davramizga olib kelasiz. Sarpolar choponlar bilan qutlaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Avval assalomu alaykum. Sarpolar, choponlar. Kiyib o'tira keling davramiz. Yaqinroq kelasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Albatta davramizni davom qildiramiz. Keyin endi aziz mehmon va mezbonlar ijozat berasiz. Keyingi paytda urf odatga, an'anaga aylanib borayotgan ajoyib bir urf odatlarimizdan biri. Bu ham bo'lsa, ilk qadrg'och tabrik so'zlarini kiyib o'tiramizni kelin podshomizni valideyi muhtarama onajonlaridan chiroyli niyatlarni olamiz. Davramizni onajonlarimizning so'zlari bilan davom qildiramiz. Men hurmat va ehtirom bilan kechamizni shahzodasi bo'lgan Oybekjonni valideyi muhtarama onajonlari Nasiba yangamizni kelin podshomiz bo'lmish Sabinaxonni valideyi muhtarama onajonlari Sabohat yangamizni davramizni badiiy maydoniga chorlagan holda onajonlarimizdan niyatlarini tilaklarini qo'shaloq qilamiz xudo xohlasa. Onajonlar qanisiz, keling davramizga. Nasiba yanga, Sabohat yanga, kelin podshomizni kuyov turamizni valideyi muhtarama onajonlari keling. Yaqinroq kelasiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin ilohim. Onajonlarimiz bor, biz bormiz azizlar. Chunki onasi bor insonlar dunyodagi eng baxtli, eng boy inson bo'ladi. Kezi kelsa pulni ham, moli davlatni ham, moli dunyoni ham, boringki mashinani ham toparsiz, lekin siz uchun eng yaqin do'st bo'lgan onangizni topa olmaysiz. Bugun ham biz onalarimizni yaxshi kunlarimizda ta'rif aylash niyat qildik. Onajonlar keling davramizga. Nasiba yanga, Sabohat yanga, yaqinroq kelasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin ilohim. Keling onajonlarimiz uchun bitta balandroq qilib qarsay chalamiz. Shukrufayz to'yxonasi lag'zaga kelish kerak bugun qarsaylarimizdan. Ey rahmat. Avvalo assalomu alaykum aziz onajonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Endi chiroyli niyat tilay bildirasiz, xudo xolasa, mana shu farzandlaringiz dunyo kelganida niyat qilgansiz, xudo xolasa xalqimni oldiga dasturxon yozamanu mana shu insonlar oldida niyat qilaman deb. Bugun niyatlar xudo xolasi ijobat bo'ladi-yu, tilaklarni, niyatlarni qo'shaloq qilasiz. Marhamat. Yuragimizdagi barcha samimiy tilaklarni o'zingizning guldiroz olqishlaringiz, davomiy qarsaklaringiz bilan yo'llab qolasiz. Qarsaklar eshitilmayapti bugun kechamiz haqiqiy egalariga. To'ylar muborak bo'lsin. Qarsak chalgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Hamisha xonadonlaringiz yaxshi kunlar, to'ylari bo'lsin. Bugun sizni bizga dasturxon yozib turgan to'y egalari, sohibi, sohibalari barchamizga yaxshi tanish bo'lgan. Qishlog'imizda qoraversa, qora ko'limizda ko'zga ko'ringan eng katta sulolalardan biri bo'lgan albatta davlat bilan hamda Jo'rayevlar sulolasi farzandlarining unutilmas onlarini xursandchilik onlariga sherik qilib turibdi. Ilohim, ikkala tomon xonadon egalari, sohibi, sohibalarini hamisha yaxshi kunlarida, to'ylarida biz san'atkor ahli xonadonlarga borish nasibu ro'z aylasin. Mayli yomg'ir, mayli qor bo'lsin. To'y tomonga chorlar qadamlar qayga bormay xudo yor bo'lsin. To'yni yaxshi ko'rgan yaxshi odamlar, kezdim qancha qayg'u yubasim, qoldimi meni ko'rmagan damlar, bugun sizga qilaman ta'zim. To'yni yaxshi ko'rgan
Yaxşı, adamlar, ana dünya, kimdir or, kim ise bir or, kimdir kimge sorar alamlar sizlere bor ki Xudo bizge yor, toyunu yaxşı görgen. Yaxşı, adamlar, mayli kengdir, mayli tor bolsun, toy tamonga chorlar qadamlar qayga bormay. Xudo yor bo'lsin, to'yini yaxshi ko'rgan, yaxshi odamlar. Albatta, o'zbegimiz ayniqsa qora ko'ylakli faqat yaxshi kunlarni, to'ylarni sevadigan yurt. Shu uchun ham har bitta yaxshi kunlari, to'ylari zo'r bo'lgan, Xudo xohlasa, bundan keyin ham zo'r bo'ladi degan umid qilamiz. Bugun esa sizni bizning xizmatimizga hozirlik ko'rayotgan va albatta xizmatlarni beminnat tarzda yo'llayotgan insonlarimiz ham davramizda yo'q emas. Ijozat berasiz ularni ham tanishtirib o'tishga. Bugun albatta sizni bizning xizmatimizda Qorako'limizda ko'zga ko'ringan ajoyib tantanalar saroyidan biri bo'lgan Shukurfayz to'yxonasi ishchi xodimlari ma'muriyati barchangizning chiroyli xizmatlaringizga hozir bo'ladi degan umid qilamiz. Albatta biz esa yaxshi kunlarimizni, to'ylarimizni takroran video tasvirda ko'rishni juda ham xohlaymiz. Bugun esa mana shu niyatni qalblari bilan, yuraklari bilan javob qilish uchun sizning kulgularingizni, raqslaringizni o'zlarining unutilmas video tasmaga muxlab kelayotgan Qorako'limiz dog'i ketgan Bobur akamiz studiyasi ham davramizda hozir bo'lib turibdi. Bugun xizmatingizda kamining kamtani G'ulomjon bo'ladi. Biz esa o'zbegimizning yaxshi kunlarini, to'ylarini, sayillarini kuy qo'shiqsiz tasavvur qila olmaymiz. Sezib turganingizdek bugun sizni bizga chiroyli kuy qo'shiqlarni, qo'shiqlar guldastasini yo'llash uchun Azim Qorako'lning otash bulbul nafas sohibi, serqirra ijodkorimiz, klassik hamda lirik qo'shiqlar ijrochisi, barchamizning qalbimizdan chuqur o'rin egallagan millionlab minglab muxlislar egasi Hamidjon Qodirov boshli san'atkor ahli chiroyli kuy qo'shiqlarni sizga bizga yo'llashni niyat qilganlar. Ovqatlarni podshohi qiroli bo'lgan Palovxon to'ramizni davramizga tortiq qilish arafasida turimiz barchangizga xayrli kech. Yoqimlishda qatlagan holda bir juft kuy qo'shiqdan keyin kuyotira kelin boshga o'tirishga ruxsat beramiz. To'ylar muborak bo'lsin.